Hammanglarga rahmat. Tabriklayman. Yaxshi o'ynadinglar. Endi Sulaymonga ham ikkinchi golga harakat qildik, qildik. Endi bo'lmadi. Mayli, qadrlab esdalik sovg'asi deymiz-da endi. Pattani qo'lga olib ketaveramiz. Yo'q, ketib qolish yo'q. Soqqani kuchi. Suv ishtiroki. Ol. To'xtaymiz. Ol, ulug'. Kelmisini oling. Alo. Patta. Opoq qo'l. Opoq qo'l bilan, ha. Ha, mana ketyapti. Opoq qo'l bilan. Mana shu zo'r. Bo'ldi, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Like bosing, podpiska bosing. Esingizdan chiqmasin. Lo'q.